Kelib turing. Aha. Vo, qishloqlar, buni qaranglar, man 2,5 стак изумруд oldim. Vau, ajoyibki, Shahes. Albatta, bu bizni ish haqlarimiz barchasi shaharda ishlab 2 kunda shuncha pul topdik. Bo'ldi, qanday tushunsa bo'ladi? Ye, sizlar necha стак topding sen? Ha, qo'yaver. Necha стак, aytaver. Ha, 4 стак da. O, молодец, нормально ishlabsan. Sen necha стак topding? Ha, man 3,5 стак. Нормально, eng kam стак man topibman-da. Ha, mayli, bo'lmasa mayli, bolalar. Qishloqlar bo'lmasa ketdik qishloqqa va mazza qilib ishlatamiz. Mazza qilib buni borib bir oyga ishlatamiz. Aytgancha, barcha-barchaga salom, do'stlar. Mani ismim Shahes va men yangi videoroligimga xush kelibsizlar. Do'stlar, buni qaranglar, biz hozir bankdan chiqyapmiz. Bankdan pullarimizni shuni maydalatib, короче, maydalatmadik. Короче, o'sha shaharda ishlagan pullarimizni kartaga tashladik va kartadan bankdan chiqarib yubordik. Unda mayli, давай mashinaga o'tiringlar, ketdik. Eh, xaloyiq, yaxshimisizlar, yaxshi kelinglar shaharda. Buni qaranglar, man yangi sistema o'rnatdim. Endi bu hamma narsa pulli bo'ladi. Mer, tushunmadim, nimalar qilib tashlasiz bu yerga? Hamma narsa pulli nimalar deganingiz bu yerga? Nima, hamma narsalar biron nima qilsa ham pul to'lashimiz kerakmi? Ha, yur, ortimdan ko'rsataman. Bu qishloqlar nimalar bo'lyapti? Bu mana keldim. Короче, mana suv ichmoqchi bo'lsang, pul to'laysan va suv ichasan. Nima edi? Nimalar deyapsiz, mer? Nimalar deb qo'ydi? Nimalar qilib qo'ydingiz, mer? Tushunmayman sizga. Mana bularni ham buzmoqchi bo'lsang, birinchi o'rinda pul to'lashing kerak. Mer, o'zingizni bosing, nimalar deganingiz bu axir? Man qanday qilib pul to'layman? Bu qayerdan keldi bu? Bular barchasi pulli, nima, buzib bo'lmaydimi? Buzib bo'lmay, xohlasang buzib ko'r. Buzolmaysan. Birinchi pul to'lasang, keyin buza olasan. Mayli. Obunachilar, sizlarga modlik kerakmi? Unda men o'zimni Telegram kanalimda maslahat beraman. Bilasizlar, yaqinda men o'zimni Telegram akkauntimni o'chirib yuborgandim. Shu sababdan yangi kanallar va yangi akkauntlar ochdim. Eski kanallarga obuna bo'lgan bo'lsanglar, chiqib ketinglar. Umuman kerak emas endi ular. Mani yangi kanalimga va chatlarimga obuna bo'lib qo'yinglar va modlarni o'sha yerdan olinglar. Yangi-yangi modlarni tashlab boraman. Barchalaringizni kutib qolaman. Voy, tushunmadimmi? Mer, lekin boru siz вообще anavi bo'lib ketyapsiz, ey. Siz keling bir. Ya, nima qilyapsan o'ziga o'zing? Короче, o'sha gap. Pul to'laysan, kirasan. Okey, do'stlar, qishloqlar. Qaranglar. Bu mer, короче, hamma narsani pulli qilib tashlabdi. Nima? Rostdan? Ha, hamma narsa pulli bu yerda. Yo'q. Ha, mer shuncha pullarimizni bilganda u pullarni sen video qilmadingmi? Men hali hech kimga video ko'rsatganim yo'q. Yo'q. Ha, mayli, bo'lar ish bo'ldi unda, mayli. Arzon bo'lsa kerak. Ha, arzon bo'lsa kerak. Mayli, mayli. Oh, qishloqlar, qishloqlar. Ha, do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Buni qaranglar. Bu barcha narsa pulli bo'layotibdi. Ha, yo'q, qayerda pulli bo'ladi? Voy. Tushunmadim, ochil. Mani uyim. Ochilishing kerak san. Bu do'stlar, qani nechta изумруд tiqsak bu ochilar ekan, ha? Bitta изумруд tiqsak ochilarmikan? Bitta изумруд tiqsak ochilarmikan? Yo'q, qayerda ochiladi bitta изумруд ga? Okey, do'stlar, hozir qani qancha olar ekan, hammasini tiqib ko'raylikchi. Tushunmadim, do'stlar, buni qaranglar, 16 ta qoldi изумруд im. Nima? Nima, 32 tadan 16 ta qolgan bo'lsa, 16 taga kiramanmi men? Qani? Yo'q, do'stlar, tushunmadim. Nimalar qilib tashlagan bu mer, do'stlar, barcha narsalar pulli qilib tashlabdi. Ha, do'stlar, bir nima qilmasak bo'lmaydi, bir nima qilmasak bo'lmaydi. Bu nimasi? Voy, tushunmadim. Do'stlar, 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 do'stlar. Ha, qishloq, nima bo'ldi? E, mani uyimga kirishimga 3 стак изумруд oldi. 3 стак изумруд? Ha. Qara, ishonmasang tiqib ko'r. Yo'q, aytmayman, man o'zi 2,5 стак, 2,5 стак ham qolmadi, уже 2 стак изумруд im qoldi. Bular nima qilayotgan ekan, a, do'stlar? Qani ko'raylikchi, nima gap ekan. Qishloqqa nima qilib o'tiribsan? Mana bu men xayol surib o'tiribdi, yana nimalar rejalashtiryapti, bilmayapman-da. Qani mer, ko'rinmaydi-yu. Mana, ko'rmayapsanmi? Ha, haqiqatdan nimalar qilib o'tirgan ekan, a, do'stlar, buni qaranglar. Nimadirda xayol suryapti-da, bu nimadirda xayol suryapti. Ha, aytma. Yana nimani pulli qilsam ekan, a, nimani? Ha, qiziq. Sandiqlarni pulli qilsam ekan, a? Sandiq, uxlash, hamma narsa, верстак lar, pechkalarni ochish uchun pulli qilsam ekan, a, judayam ajoyib fikr lekin. Ha, va man bu uyimga nima va telefonimga mana xabarlar tushyotibdi, pullar kelyapti. Ha, yaxshi, unda mayli, boyagi hamma narsani pulli qilamiz, hamma instrumentlarni, короче. Qishlog'i, lekin zo'r fikr berding. Ha, bu judayam zo'r fikr bo'ladi lekin. Ha, unda mayli, bo'lmasa mana buni birinchi qo'yib olishimiz kerak. Okey. Yaxshi, hozir yaxshilab qalampir surtamiz bunga. Okey. Xo'p, ana endi mana bu sousdan ham qo'yish kerak, judayam achchiq va hozir buni ham, okey, yaxshilab, okey. Xo'p, barchasi yaxshi. U yaxshi, do'stlar. O, mana judayam achchiq bo'ldi, вообще achchiq bo'ldi. Ana endi hozir buni faqat merga bersak bo'ldi. Hozir shunday asta merga beramiz, lekin bundan oldin, do'stlar, mana bu suvni yopib qo'yish kerak va mer o'ylashi kerakki, u pul to'lash kerak mana bu suvni ichish uchun. Yaxshi, judayam ajoyib fikr lekin, do'stlar. Xo'p, yaxshi. Xo'p, to'xtanglar, to'xtanglar, do'stlar. Mani uyimni yopib qo'yganmikin? Mana yopib qo'yganmikinman, do'stlar. Okey, buni yopib qo'yamiz va yaxshi. Ana endi pul to'lash kerak bo'ladi. Yaxshi. Ha, qishloq suv qani? Suv mana kisamda. Olib chiqasan, suv sotyapman deyman, короче, shunday bo'ladi-da. Olib chiqquningcha o'zi suvni ham olib kelaman. Aha, bo'ldi, давай, bo'lmasa xo'p. Yaxshi. O, mer. Mer, yaxshimisiz, mer? Ha, nima gap, nima shay bor? Puling qolmay qoldimi? Yo'q, nima, просто man sendvich. Tushunmadim, bu qanaqa nima xil? Qani bitta sendvichingni berchi. Давай, tez. Tekinmi? Albatta, sizga hamma narsa tekin, u bilasiz, hamma narsa sizga tekin. Okey, qani, qani, u, ha, u, judayam hidi zo'r ekan, lekin borib qani hozir bitta tatib ko'raman. Hozir ta'mini senga aytaman. San tatib ko'rmabsan. Ha, yaxshi, yaxshi. Ha, ana, ha, tushunmadim. Nima achchiq bu? Suv, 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 suv. Bu вообще achchiqligini, suv, suv kerak, suv. O, mer, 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 to'xtang, mer. Mer, qayerga ketyapsiz, mer? E, nima bu suv yopiq? A, siz pul to'lashingiz kerak, pul to'lasangiz keyin ochiladi-yu bu. Nima, tushunmadim, yo'q, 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 pul to'lamayman, qanday qilib pul to'layman? Ha, suv, suv kerak, suv. A, mana suv, mana pul to'laysiz. To'xtang, bo'lmasa mani uyimda suv bor. A, buni ololmaysiz. Mani uyimda suv bor. Faqat uni ochish kerak-da. Yo'q, yo'q, ochaylik faqat. Okey, да, yuring bo'lmasa, yuring, yuring, keling. Mer, qayerlarga ketyapsiz? O'zizni bossang, mer. Mer. Voy, judayam achib ketyapti og'zim. Voy, suv bormi uyda? Ha, uyimda suv bor, faqat uyimni ochish kerak. Bo'ldi, bo'ldi, yur, ketdik, uyni ochib beraman. Voy, voy, mer, nimalar bo'lib ketyapti, mer? To'xtang, to'xtang, mer, mer. Да, pul tiqing, pul. Okey, mana ochildi, давай. Mana ochildi. Oppa, mana ochildi ana. Keling, keling, давай, tez kiring, kiring, kiring. Okey, do'stlar, hop, suv, ha, suv ham yo'q ekan. Voy, mer, suv qolmabdi, mer, mana suv umuman qolmabdi, mana suv bor deb o'ylagandim. Nima deb qo'yding, uyga ketdim. Voy, mer, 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 to'xtang, mer. Mer, mer, shoshmang, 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 mer. Qo'y, mer. Uyga kirg'iz. A, bu pulli. Давай, kiring, kiring. Ha, uni qanday ochiladi? A, bankomatga to'lash kerak. Qaysi bankomat? A, o'zi bilasiz-ku. Qaysi bankomatga to'lash kerakligini. Qani, qayerga yoshirib qo'ydilaring, man to'layman. Ha, voy, pulim ham qolmabdi-yu. Qanday qilib ochib bo'ladi? A, mana suv sotyapti. Mana suv sotyapti, suv, suv, suv. Mana suvdan olsangiz bo'ladi, mer, mer. O'zizni bosing, me, me, mayli, mayli, me. Faqat ham bunaqa narsalarni yo'qotasiz, xo'pmi? Okey, okey. Hamma narsalarni yo'qotasiz, sistemani. Bo'ladimi? Xo'p, barchasiga roziman. Okey, mayli, mayli, mayli. Ovoling, mer. Ha. Ha, ha. Ha, короче, bo'ldi, hamma narsani yig'ishtiringlar, pul pullar ham menga вообще kerak emas pul, xo'pmi? Okey, mer, mana. Okey, mana. Ochildi, mana kiravering. Bo'ldi, вообще bunaqa ish qilmayman, ochib yopyapti, bo'ldi, tinch, qulog'im. Voy, do'stlar, mana va nihoyat o'xshadi qishloqqa. Va nihoyat o'xshadigan hech nima pulli emasmi? Yo'q, menimcha hamma narsa pulli emas. Qani, hozir bitta uyni eshigini ochib ko'ramiz. Okey. O, hammasi ochildi. U qishloq, sani rejang juda ham чётко ishladi. Aha, давай, sog' bo'l. Давай, давай, mayli, juda ham ajoyib reja bo'ldi lekin. Voy, do'stlar, mana ko'rishinglar mumkin, do'stlar, вообще mana bu barcha narsani pulli qilib tashlagan va biz hozir pullini nima qilib boshladik. Bo'ldi, qishloq, o'zingni bos. Bunchidagi izumrudimni qaytarsin, ber. Ha, endi nima qilarding? Ishlab ishlab topib olasan. Mana men senga bir стак izumrud. Xafa bo'lma. Rahmat, Shahiz. Aha. Okey, mayli, do'stlar, bugun sizlar bilan men yana Shahiz bo'ldim. Kelasi videolarga chiqishguncha xayr, do'stlar, bunaqa mer boru вообще. Lekin mer tushungan odam ekan, bizni tushundi. Ha, mayli, do'stlar. Mermasan merda baribir ham. Suv berdik unga, suvni oldi va mazza qilib ichdi. Va bunaqa narsalarni yo'qotishimizni buyurdi. O'zimiz mana shuni yo'qotib tashlaymiz, do'stlar. Ha, mayli, do'stlar. Sog' salomat bo'linglar. Aytgancha bunaqa modlar kerak bo'lsa, sizlarga mana bunaqa modlar barchasi Telegram kanalida bo'ladi. Okey, mayli.